Tomorqa resurs qo'shimcha daromad manbai. Ayni jarayonlarda esa yurtdoshlarimizga respublika fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa egalari kengashi yaqin ko'makchi bo'lmoqda. Fikrimizni Shofirkon tumani misolida davom ettiramiz. Tomorqa resurs qo'shimcha daromad manbai bandlikni, arzonchilikni ta'minlashning samarali yo'lidir. Uning dasturxonimiz fayzu barakasi, aholi turmush farovonligi, yurt obodligini ta'minlashdagi o'rni beqiyos. Shunday ekan, ayni ekin-tekin mavsumida fursatni boy bermay, kaftdek tomorqani bo'yish qoldirmasdan ekin ekish, nihol qadash. Pirovardida aholi bandligini hamda turmush farovonligini ta'minlashga mustahkam poydevor yaratish davrning talabidir. Ayni jarayonlarda esa yurtdoshlarimizga O'zbekiston Respublikasi fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi yaqin ko'makchi bo'lmoqda. Kengash dehqon xo'jaliklari va aholi tomorqa egalaridan samarali foydalanishlarni tashkil etish, tomorqalarni shudkorlash, ekin ekishga ko'maklashish, kaforatlangan ko'chatlar, mahalliy va mineral o'g'itlar yetkazib berish, ixcham issiqxonalar qurish, yetishtirilayotgan mahsulotlarni qabul qilib qayta ishlash, ichki bozorlarga yetkazib berish hamda eksport qilishda aholiga haqiqiy ko'makchi bo'lmoqda. Fikrimizni Shofirkon tumani misolida davom ettiramiz. Shofirkon tumanida aholi xonadonlarida un sutug'lik yer berish bo'yicha 687 gektar yer ajratildi. Shundan 627 gektar yer taqsimlab shu qish oyida taqsimlab berildi. Bunda mana hozir biz Bobo Haydar nefesida 5.6 gektar yer 56 ta aholi tomorqa yer egasiga tarqatib berilib, bunda yerlar tayyorlanib, bahorgi ekish ishlari amalga oshirilmoqda. Aholi xonadonlari bu yerda har xil sabzavot, poliz, moyli ekinlar ekilmoqda. Hozirgi kunda jami 627 gektar yer ekilgan. Bunda asosan hokim yordamchilari, mahalla fuqarolar yig'ini, fermerlar kengashi hamda issiqxona va uzumchilik agentligi bilan birgalikda ishlar amalga oshirilib, har xil ko'chatlar aholi tomorqa yer egalariga keltirib berilib, agrotexnika tadbirlari joyiga tushuntirilmoqda. Ishni ko'zini biladigan omilkor dehqonlar yilning 4 faslida ham tomorqa maydonida qishloq xo'jalik ekinlarini parvarishlab, undan mo'mayda daromad olish mumkinligini amalda allaqachon isbotlashgan. Har bir kishida mehnatga ishtiyoq, havas bo'lsa, albatta maqsadga erishadi. O'z hayotini farovon qila oladi. Xatlov jarayonlarida uyma yurganimizda 730 ta xonadondan ehtiyojmand ishsiz fuqarolar aniqlandi va yer olish istagini bildirdi. Shundan so'ng hududimizda 5.6 gektar yer ehtiyojmand ishsiz aholiga 56 nafar yoshlar daftari ayollar temir daftarda ro'yxatda turuvchi ehtiyojmand ishsiz aholiga tarqatib berildi. Shofirkonlik mirishkor dehqonlar belni belbog'ga mustahkam bog'lashgan. Barakali hosil yaratish, bozorlarimizni arzon sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan to'ldirish, asosiysi oilaning daromadiga daromad qo'shish, ularning kundalik yumushlaridan biriga aylangan. Ayni jarayonlarda ularga ko'rsatilayotgan ko'mak, rag'bat qo'shimcha g'ayrat bag'ishlamoqda desak mubolag'a bo'lmaydi.